O'zi yalinib turib oldingiz, anchadan beri kelganingiz, bugun yotib ketasiz. Endi mana videoda o'chirib qo'yaverasiz, aka. Ha? Ha, siz ham o'chirib turaverasiz. Bir endi. O'chirib turaverasiz. Ha. Adini aytmaydi, namasi akam og'zi ochib ketib qoladi ana shu qo'yadi. Evet. Keyin olasiz, mayli. Muhiddin bilan ertaman telefonlashuvdik. To'g'ri. Usta. Muhiddin bilan ertaman telefonlashuvdik. Muhiddin dedim, Ravshanbek siz ham gapga aytdimi desam, aytdi aka, boraman bu oqshomolga, bugun maza qilib o'tiramiz gap dedi. To'g'ri. Ha deganda kelavermadi Muhiddin. Ha. Keyin Qorasuvli o'rtoqlar telefon qildi. Muhiddin ketyatuvdi. Balonni almashtirishyapti dedi. Mashinasi buzilib qolibdi dedi. Nima aytdim, yo Muhiddinni dami chiqqan. Soat 9da yangi bozorda oldida ko'rishamiz dedingizmi? O'shadigan edik-da. Kelib yarim soat kutdim aka. Ha, Mashina suribdi, o'zingiz yo'qsiz. Shunaqami? Keyin o'yladimda o'zimcha. Ha. Namasi ekan to'y qilaman debdi, yo kamiga kirib ketgan. Haqiqatda men keluvdim. Mana shu va'dalashgan joyga. Mendan oldinroq kelib panjaraga suyanib, boshingizni ushlab o'ylanib turgan ekansiz. Ha. Men aytdim, Muhiddin boshini ushlab o'ylanib qoldi, yo g'ami katta dedi. Endi yoshi 60 ga borib qoldi aka. Organizmda o'zgarish bo'ladida. Albatta-da. Doim sog'ligidan nolib yuradi. Ha. Keyin o'zimcha o'ylayman. Namasi akam yo o'tar edi. Siz ham sog'ligingiz yaxshi emas edi, endi yaxshi bo'lib qoldingiz. Ha. Bir oy burun oqsaray yotuvdingiz. Ha. Qadamingiz qiyshiq bosayotganingizga aytdim, Muhiddin yo o'q yegan. O'tib og'riyapti deyapti. Bir telefon qilib bo'lsa ham hol ahvol so'roq qo'ya desam urush beryapti, ishing nima deb. Ha. Atizim kelib aytdimki, boray o'tingga ham urdi. Endi biz dehqonchilik bilan shug'ullanib turamiz-da usta. Ha. Savza ekuvdim. Savzani yaxshi ko'rasiz. Savza o'taq qilyapman desam, o'taqqa yordam beraman deb keldi. Ha. Gapni yamiga olmasa tutib panasida yotibdi, men aytdim, Muhiddin yo o'taqqa yaramaydi. Haqiqatda bir kun yordam bering deb chaqirdik hasharga. Chaqiruvdim. Bir kun kelib ishim yoqib qoldi shekilli. Ha. Ertasiga ham indiniga yana chaqiryapti Mirzo aka. Keyin o'zimcha o'ylandim, Mamat akamga yo o'tog'im yoqib qolgan. Uka, men sizniki asarga bekor chaqiribman. Nimaga? Ko'ngildagidek yordam bermaysiz degan. Bundan keyin sizga o'tag'im ham yo'q. Ash kesilganda payqasa Mirzo aka. Endi mana Hozir o'toqqa solib qo'yib o'zi dam olib o'tiribdi. Ha. Ovqatdan darak yo'q. Ya undan so'radim, Mamat akam qani desam, unisi gapirib yuboribdi. O o'toqda boshida o'tiribdi u deydi. O'toq qiladigan odam ovqat solib ketsa yo'q-da. Ha. Ketaveribsiz. Ha. Men aytdim, Muhiddin yo egarni qoshida ketgan. Hali yulingan yangi ko'katlar o'toqlarni olib ketdi etakka solib. Ha. Ertasiga nima qilyapsiz deb tushuntirib yubordim. Xamir ovqatni yaxshi ko'rardi, yo o'toqda yeb o'tiribdi. Biza butilkada yarim ichilgan soq choy bor edi. Ha. Hechga xizmat qilmasdanlar soq choyni ichkariga olib kelib ketibdi-da. Ha. Men aytdim, Muhiddin savzini ichiga olib kelib yo ichib o'tiribdi. Muhiddinjon. Billa kelyapsak, yo'lda ko'ylagi yirtilib qolibdi akamni. Ha. Men moshinaxonaga kirib ketayda yo'qolib ketdi 15-20 minut. Kecha keyin borib mo'ralab o'zim o'yladimda. Mamat akam kirib olib yo tiktiryapti. Men tiktirmadim. Chevar yo'q ekan. Igna bilan ipini olib o'zim tikib chiqdim. Shunaqa. Buni bilgandan keyin Ravshanga nima dedingiz? Nima debdi? Mamat akam qo'lida igna bilan ipni ko'rdim. Yo, tikib chiqdi. Muhiddinjon, yurtimiz mana kundan kunga obod bo'lyapti, olaveringlar endi.